Hadi, nima qilyapsiz? Hamma yog'ingizga sachrayapti-ku. Keling. Yosh bolaga o'xshab sochib yeyishingizni qarang. Ey, nima qilyapsiz, hadi? Bir tinch choy icha olamizmi o'zi? Nima? Mani hozir shunga chaqirdingmi? Ha? Siz ham qarang uyingizga olib ketib. Siz ham adangizlar-yu, nega faqat men qarashim kerakmi? Jonimga tegdi aka, o'sha yosh boladan battar qilovlar qiladi. Man har kuni ishdaman. Keyin ham ishlaydi. Mana xotining uyda-ku, qaralaring. Aka, Nima aka? Orada mehmonga ham chaqirib turgan akangni. Faqat muammolarga chaqirmasdan. Qaralaring yaxshilab. Don, Don, Ziki. Don, Don, Ziki. Don, Don, Ziki. Yes, man yutdim. Yo, siz g'irrom qildingiz, boshidan o'ynaymiz. Yo'q, man boshqa o'ynamayman. Sen yutqazding, endi sen qaraysan. Yo, boshidan o'ynaymiz, siz g'irrom qildingiz. Man yutdim, boshqa ha, o'ynamayman. tinchlikmi bolalarim? Nima bo'lyapti? Nimani talashyapsizlar? Qani kelinglarchi bu yoqqa. Qani kelinglarchi. Xo'sh, aka uka nimani kelisha olmayapsizlar? Ada siz bilan oyim qariganinglar deb Xo'sh. sizlarni kim boqishini kelisholmayapmiz. لابد من عقب طاري شنوات ولابد من عقب راجع وافي لابد من عقب سهر لذة رقاب لابد من عقب كدار.